Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar, Django kursini birinchi darsini davom ettiramiz. Bu darsda sizlar bilan loyihaga ilova qo'shish ko'rib o'tamiz. Ya'ni ilova deganda biron bir saytda bir bo'limi deb tushunsangiz ham bo'ladi hozircha. Ya'ni shu bo'limni qo'shish ko'rib o'tamiz. VSCode deb o'tamiz. Ya'ni bizda hozir 3 ta loyiha bor. Biz hozir birinchi loyihaga kiramiz, dars bir ichiga kirib, shuni ichiga mana shu bo'limini qo'shamiz, ya'ni yangilik bo'limini qo'shamiz. Demak, buning uchun terminalni ochamiz va cd komandasi orqali dars bir papkasi katalogini ichiga kirib olamiz. Mana hozir agarda umuman komanda qanaqa bo'ladi, bo'lim yaratish komandasi python manage_py start app bo'ladi. Start project bo'lsa loyiha yaratadi, start app yangiliklar deymiz. Buni hozir bosadigan bo'lsam xatolik chiqadi, chunki biz virtual muhitda ishga tushirmadik. Demak, virtual muhitda biz ishga tushirishimiz kerak. Pipenv shell deymiz. Shunda virtual muhit ishga tushadi. Ya'ni bizani virtual muhitimizda aynan sinf ishi papkasini ichida joylashgan. Mana pip fayl va pip fayl log fayl joylashgan papkada. Mana endi komandani ishga tushirsak, bizga ilova qo'shib beradi. Hozir boshqa yo'ldamiz, shuning uchun hozir manage_py topolmadim, chunki virtual muhitda ishga tushirganimizda dars 1dan qaytib mana sinf ichiga chiqib oladi. O'shaning uchun biz yana dars 1ga qaytib kirishimiz kerak. Endi amalga oshiramiz. Mana yaratib berdi yangiliklar degan bo'lim. Xo'p, endi buni ichini tarkibini ko'rib chiqamiz. Xo'p, migrations da bu ma'lumotlar bazasi bilan bog'liq bo'lgan fayllar joylashadi. Buni keyingi darslarda batafsil ko'rib o'tamiz. Init bu o'sha paketligini bildiradi. Migrations bu paketligini bildiradi. Bu init esa yangiliklari paketligini bildiradi. Admin va administrator bilan bog'liq bo'lgan fayl, modul, apps bu o'sha ilovalar bilan bog'liq bo'lgan modul, models bu joyda biz modellar yaratamiz. Test qilish bo'yicha modul, views bu tarjimasi jihatdan ko'rinish degan, lekin aslida unga ma'nosi bo'yicha to'g'ri kelmaydi. Views ichida kontrollerlar joylashadi, ya'ni kontroller deganda o'sha ma'lumotlar bazasi bilan to'g'ridan to'g'ri aloqa qiladigan funksiya yoki klass bo'ladi. O'sha ma'lumotni kiritadi, o'chiradi, o'zgartiradi, aynan shu kontroller orqali qilinadi. Xo'p, ilova qo'shishni o'rganib oldik. Xuddi shunaqa boshqa yana bir nechta ilova qo'shsa ham bo'ladi. Masalan, mana yangiliklar bo'limidan tashqari deylik, masalan, login bo'limi. Login bo'limi qo'shdik. Mana login bo'limi mana paydo bo'ldi. Ikkita bo'lim qo'shdik, endi uni ro'yxatdan o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ro'yxatdan degani bu mana shu dars bir loyihasini papkasiga kirishimiz kerak. Mana dars birning papkasiga kirishimiz kerak. Katalogi va shuning ichida settings py degan modul bor. Shuni ichida mana installed apps degan ro'yxat bor. Ya'ni bu ro'yxat ichida bu loyihaga o'rnatilgan ilovalar ko'rsatilgan. Mana bu ilovalarni biz o'rnatmaganmiz. Bu standart o'zi bo'ladi. Masalan, bu administrator bilan bog'liq bo'lgan ilova. Bu bo'lsa ruxsatni cheklash bilan va hokazo, hammasini o'zining vazifasi bor. Endi hozir biz o'zimizga qo'shgan mana bu ikkita bo'limni, yangiliklar va loginni qo'shishimiz kerak. Aynan nimani qo'shishimiz kerak? Konfiguratsion fayl bor, mana shuni qo'shishimiz kerak. Ya'ni mana dasturni yopib turamiz, mana yangiliklar ochamiz. Apps degan modul bor. Buni ichida mana yangiliklar config, mana config so'zi bilan tugaydigan mana class nomi bor. Ya'ni bu konfiguratsion class, mana shuni ko'chirib settingsga qo'shishimiz kerak bo'ladi. O'shanda ro'yxatga kiritib qo'ygan bo'lamiz. Agar buni to'g'ridan to'g'ri yozadigan bo'lsak, yangiliklar config deganda mana tepasidan qidiradi, topolmaydi. Shuning uchun mana yani dars bir ichidan qidirib topolmaydi. Shuning uchun biz o'sha tepasidan yo'lini ko'rishimiz kerak. Ya'ni tepasidan qaraydigan bo'lsak, login turibdi. Login yozamiz. Logindan keyin apps turibdi. Apps yozamiz va undan keyin mana login config klassi turibdi. Mana shu klassi nomini yozib qo'yamiz. Va xuddi shunaqa keyingisi ham. Ya'ni unda loginimiz mana yangiliklar bo'libdi.
Undan keyin apps, undan keyin apps ichiga kirib, mana config class nomini ko'chirib olamiz. Mana bu. Bo'ldi. Ilovani qo'shdik. Ya'ni ikkita ilova qo'shdik hozir biz. Ya'ni birinchisi bu login, ikkinchisi yangiliklar. Uni ro'yxatdan o'tkazdik. Keyingi darsda biz kontrollerni yasashni ko'rib o'tamiz. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlar bazasi bilan ishlaydigan o'sha moduli kontroller bo'ladi. Ular ikki xil bor, funksiya va klass. Keyingi darsda biz o'sha kontrollerni aynan funksiyali kontrollerlarni yozishni ko'rib o'tamiz.